Shu kunlarni eslasam, qiynalgan kunlar. Mo'jiza berdiyu. Allohga shukur, o'tib ketdi. Sizlarni o'yladimda, Xudoyimiz jo'natgan farishtalari bilan. Qayda edi? O'ylamagan yerimdan keldida bu dori menga. Mo'jiza berdiyu. Shifo topdim, Allohga shukur. O'shanga rosa duo qilaman eslab. Xudoyim duolarimni qabul qilgani rost ekan deb. Ba'zida o'tirib turib aytaman, voy tavba. Men endi shu tiniq nafas ololman deb qo'rqardim. Kechasilar ham o'rnimdan turib o'tirib, duo qilib o'tiraman. Qachon shifo topaman baribir deb. Xudoga shukur. Rahmat sizlarga, qizim. Avvalambor Alloh sizlarni menga yo'proq qildi. Shu kunlarni eslasam, qiynalgan kunlar. Allohga shukur, o'tib ketdi.